Dünya miqyosida mashhur hisoblangan ushbu asar o'tkir syujetga, turfa saraguzashtlarga boyligi bilan o'ziga xosdir. Unda tinib-tinchimas Squire Nelson Ryanning sirli qotillik tafsiloti bilan bog'liq voqealarga o'ralashib qolishi, buning natijasida kutilmagan dahmazalarga duchor bo'lishi, Gongkongdan ulkan shaharda surishtiruv olib borishi, razil va manfur kimsalarga qarshi kurashishi aks etadi. Ryan haqiqatning tubiga yetish uchun o'z hayotini xatarga qo'yadi, bir necha bor o'limga chap beradi. Xo'sh, mohir Squire niyatga yetadimi? Gongkongdan kelgan tobut tilsimi ochilarmikan? Kitob detektiv ishqibozlariga, keyin o'quvchilar ommasiga mo'ljallangandir. Chase James, Gongkongdan kelgan tobut detektiv asari.